Gana tarixiga jasur va qo'rqmas ayol sifatida kirgan Yax Asantevax. U Ashanti qirolligida hukmron oilasida 1840-yili dunyoga keldi. Uning tarixi oilasidagilarning ichida eng buyugi bo'lishi mumkin. Mintaqa Britaniya tomonidan hujumga tutilgandi. Yax Asantevaxning o'g'li va qirol Seyshel orollariga surgun qilingandi. Ashanti xalqi uchun oltin taxt muqaddas narsa edi. Britan hokimi Frederick Hodgson bu faktni e'tiborga olmaydi va mudhish xato qiladi. U nafaqat taxtga o'tiradi, balki unga egalik ham qilib oladi. Ashanti xalqi g'azablanadi. Xalqining umidsizlikka tushayotganini ko'rgan Yax Asantevax namoyishda ularning qarshisiga chiqadi. Agar siz Ashantning erkaklari nomusimizni himoya qilmasangiz, men ayollarni jangga chorlayman. Biz so'nggi jonimiz chiqqunga qadar urushamiz. Uning otashin nutqi foyda beradi. Ular Yax Asantevax boshchiligida Britaniya ustidan kerakli g'alaba erishadi. O'sha vaqtda ayollarning erkaklarni jangga boshlashi eshitilmagan hodisa edi. Ular muvaffaqiyatga erishadi, biroq ko'plab odamlar halok bo'ladi. Shundan so'ng Britaniya hech qachon oltin taxtga qo'lini cho'zmaydi. Bir yildan so'ng Yax Asantevax ham Seyshel orollariga surgun qilinadi. U qirol Prempehning Ganaga qaytishiga izn berilganini ko'rmay vafot etib ketadi.